o'z fuqarolarini og'ir ahvolda tashlab qo'ymaslik. O'zbekiston rahbarim o'zining ushbu pozitsiyasiga prezidentlikning dastlabki kunlaridanoq amal qiladi. Dunyoning qaysi nuqtasida bo'lishlaridan qat'iy nazar, vatanga qaytarish bo'yicha ularga yordam qo'lini cho'zadi. Aynan shu sababli mutlaqo maxfiy muhr bilan O'zbekiston tarixida ilk bor mehr deb nomlangan tashqi gumanitar operatsiyasini ishlab chiqish boshlandi. Ushbu filmda televideniyada ilk bor Al-Hol lagerida suratga olingan tezkor lavhalarni namoyish etamiz. Fuqarolarimizni qaytarish operatsiyasini tashkil etgan maxsus guruh rahbari bilan suhbatlashamiz. O'zbekiston maxsus xizmatlarining eng malakali va tajribali xodimlaridan iborat tezkor guruh tuzildi. Bizni tashab qo'yishadi, biz endi hech kimga keraksiz odammiz. O'ylagandim, lekin yo'q, adashgan ekanmiz. Ijtimoiy tarmoqlar yoki bo'lmasa qo'shtirnoq ichidagi ba'zi bir da'vatchilar bu ayollarni va ular kabilarni juda jozibador so'zlar bilan aldadi. Ushbu vatandoshlarimiz taqdiri kelgusida qanday kechishi haqida bilamiz.